Assalomu alaykum oliyjanoblar kanalining qadrli obunachilari. Bormisiz, omonmisiz? Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasining rasmiy ofisiga tashrif buyurganmiz azizlar. Bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga dekabr oyiga yangi chegirmali narxlar e'lon qilingan. Batafsil video davomida hammasini sizlarga qo'limizdan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Umra ziyoratga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga, aka-uka, opa-singillarga videoni yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni Qahramon akamiz bilan birgalikda davom ettiramiz. Qahramon aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qachonmi ishlar bilan salomat. Qahramon aka, hozirgi kunda safarimiz necha kunlik bo'ladi va qayerlarda bo'ladi? Shular haqida ma'lumotlarni berib o'tsak. Xo'p, safarimiz 14 kun bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makka da bo'ladi. Aha. Gastiniya oraliq masofalarimiz qanday? Gastiniya oralig'larimiz Madinada 150-200 metr oralig'ida, Makkada esa 1-1,5 kilometr oralig'ida bo'ladi. O'zbek milliy taomlari beriladi. Madinada esa 2 mahal, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari, o'zimizning o'zbek akalarimiz tayyorlagan taomlar bo'ladi. Xudo xolasa. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, agarda yana ham to'liqroq ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsalaring, ekranda raqamlar qoldiramiz, bemalol bog'lanib, joylarini bron qilishlaring mumkin. Xo'p, bundan tashqari Qahramon aka, hozirgi kunda qachon va qayerdan reyslarimiz bor? Shular haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Xo'p, hozirgi kunda reyslarimiz Vodiydan, Farg'ona, Namangandan bor va Toshkentdan reyslarimiz bor. Vodiydan, Farg'ona, Namangandan qachon sanalarimizga bor? Xo'p, bugun, erta, indinga reyslarimiz bor, chegirma narxda. Ya'ni 16, 17, 18-ga reyslarimiz bor. To'g'ridan to'g'ri reyslar bo'ladi. Promo reys bizda hamisha persatkali reys olmaymiz. Hamisha promo reys bo'ladi bizda. Xudo xolasa. Farg'ona, Jidda, Farg'ona, Madina reysimiz. Namangan, Jidda, Namangan, Madina reysimiz bo'ladi. Xudo xolasa, to'g'ridan to'g'ri parvozlar Centrum Air samolyotlarida amalga oshiriladi, xudo xolasa. Xuddi shunday. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda siz ham niyat qilib, ota-onangiz va oila a'zolaringiz bilan birgalikda Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarini bron qilib, bemalol batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishlaring mumkin. Xo'p, Qahramon aka, bundan tashqari firma tomonidan beriladigan narsalar haqida ham ma'lumot berib o'tib keting. Xo'p, bizning firma tomonidan beriladigan narsalar basic beriladi. Aeroportda ishlatgan yostiqchalarimiz beriladi. Aeroportda 150 ming, 200 mingni olishadi. Bizning firma tomonidan bepul tarzda beriladi. Bitta to'lovning ichida kanzil beriladi va so'mka beriladi. Bizning firma tomonidan vizalarini qo'llariga beramiz. Bizning firma tomonidan beriladigan 14 kun sayohat ibodatdan kelayotganlarda 5 litr zamzam suv beriladi. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, shoshilib qolamiz. To'g'risi juda ham katta chegirma e'lon qilingan, ya'ni Centrum Holidays tomonidan dekabr oyining 15, 16 va 17 va 18 sanalariga to'g'ridan to'g'ri parvozlar Vodiydan va Toshkent yo'nalishlari bo'yicha reyslar bor. Bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarini bron qilishlaring mumkin azizlar. Xo'p, Qahramon aka, bu chegirmali narximiz necha pul qilib belgilandi hozirgi kunda? Xo'p, hozirgi kunda, ya'ni 20-dekabrga qadar. Xo'p, $950 deb belgiladik. 20-dekabrgacha $950. Yana agarda vizalari bo'lsa $850 to'lov qilishlari mumkin, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi. Faqatgina siz obunachilarimizga oliyjanoblar kanaliga Centrum Holidays firmasi tomonidan berilayotgan imtiyozlardan albatta foydalanib qolishlarini so'rab qolamiz va albatta bizning kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, podlisa qilib, yuborib qo'yishni unutmanglar. Qahramon aka, to'lovlarni qanday amalga oshirishadi? Xo'p, to'lovlarni o'zlariga yaqin bo'lgan bankdan to'lasa bo'lishaveradi. Bizga aloqaga chiqsin, biz shot raqamlarimizni beramiz. Xohlagan banklarga kirib to'lov qilishaveradi. Xudo xolasa, ya'ni xolasa bank tomonidan so'mda to'lovni amalga oshirishadi. So'mda qabul qilinadi. Xolasa, agarda mana shu ofisga kelishlari ham mumkinmi? Kelsa, rasmiy kassalarimizda bemalol to'lovlarni amalga oshirishlari mumkin. Xudo xolasa. Vodiydan bo'lsa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beramiz, bizni kuzatib boringlar. Like bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin, mana shunday chegirmadan ulgurib qolinglar. Sizlar bilan qo'limizdan kelganicha ma'lumotlarni berdik degan umiddaman. Agarda videoda xato va kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Xudo xolasa, keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Qahramon aka, sizga ham rahmat. Xalqimiz uchun mana shunday yangiliklar qilishdan to'xtamang. Rahmat.